Assalomu alaykum aziz tushqozlar va kanalimiz obunachilari. Ko'pchilikni talab va istagiga binoan yana domlardan chiqarishni boshladik. 3-chi, 4-chi etajga chiqa olmayman, oyog'im og'riydi yo ota-onam chiqa olmaydi deydigan aka-ukalarimiz bor edi. Sizlarga mana shu yerda, mana 1-chi etajda 2 xonali kvartira sotuvga chiqdi. Hozir kirib sizlarga narx-navosini, ichidagi sharoitlarini, nimasi qoladi, nimasini olib ketadi, hammasi haqida ma'lumotlarni beraman. Narimon Renatov kanaldan ko'rdik desangizlar, skitkani bombasini qilib beradi sizlarga. Marhamat, bir donadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Mana bu yerda ham mana yangi domlar qurilyapti. Nasib bo'lsa bularni ham sizlarga pulu anlık bosa, subsidiya bo'ladigan bosa, hammasini ma'lumotini beramiz. Mana shu yerda mana 5 qavatli domni 1-chi etajda 2 xonali kvartira, kvadratlarni ham narxlarini ham aytib o'tib ketaman. Mana bunda bolalaringiz o'ynaydigan o'yingohlari ham bor bu yerda. Sharoitlari zo'r, mana bu yerda keyinchalikka mana kolodz o'zlaringiz qilsangizlar ham bo'ladi. Mana bu yerda bunda xohlasangizlar 3 tonnali, xohlasangizlar 5 tonnali qilib 1-chi etajda hamma sharoitlari bor. Archalar qurib o'zlaringizga sharoitchani qilib taxlab olsangizlar ham bo'ladi aka-ukalar. Marhamat, hozir uyning ichiga kirib sizlarga narx-navosini aytib o'tib ketaman. Bismillahirrohmanirrohim. Mana aka-ukalarim, eshiklari ham temir eshiklardan 2 ta zamok yopiladi. 2 ta zamok yopiladi bu yerga. Bismillahirrohmanirrohim. Kirgan joylaringizda rost qo'lda oshxonasi. Bu oshxonada ko'hna mebel qoladi, gaz plita qoladi, xaladeligini olib chiqib ketadi bular. Bu yerda ko'hna mebel narsa. Mana bu yerda mana qoladimi xaladeligi ham? Hech narsa olinmaydi dedilar. Mana aka-ukalar, xaladeligi ham qoladi bu narsani. Ko'rasizlarmi, xaladeligi gaz kelgan. Sharoitlari mana. Hali bu yerga hech kim yashamaganda o'zlari uchun shunday taxlab qo'yganlar, tamom bu yerga hech kim yashamaydi. Erta olib siz Momadikorda o'zingiz ijaraga beraman desangiz ham, hozirgi kunda mana shunaqa ijarada o'tiradiganlar $100 bilan berilyapti. Olasiz oyiga $100, boshqa kishi sizga pul berib turadi. Kreditini o'zi yopib ketaveradi. 48 kvadratli uyimiz. 48 kvadratli bu bitta xonasi. Eshiklari mana MDF eshiklardan qo'yilgan. Jitka aboy bo'lgan. Mana bu bitta yana katta xonasi. Mana bu katta xonasi. Pardalarga e'tibor beryapsizlarmi? Mana pardalarni ham zo'rlardan o'tkazib qo'yilgan. 2 xona ham jitga boy qilingan. O'zi uchun sharoit qilib taxlagan akalarimiz endilikda hozir pul kerak bo'ldi, shunga sotyapmiz deganlarga men sizlarga shundan og'laydim. Mana bu koridori, koridori ham anchagina kattaroq. Siz erta kelib mana bu yeri bilan mana bu ko'rayotgan joylaringizga maydagina shkafcha qo'ysangizlar ham kelib tashqaridan kelgan paytga mana shu yerda kiyimlarni sug'urib, kimlarni osib, pastiga patinka qo'yadigan taxlab shkafchani qilib qo'ysangiz, shu yerga kelasiz, narsangizni qo'yasiz, bu 2 xonaga kirib ketsangizlar ham bo'ladi. Bu 2 xonaga shkaf qo'yib boshqa qilaman degancha koridori kattada, men shuni bilaman, mana bu yerni qarang. Koridori katta, zo'r. Endi banyasini ham hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bu banyasi. Mana bu banya. Nima ko'rilayotgan bo'lsa, endi ko'rpa to'shaklari olib chiqib ketiladi. Ko'rpa to'shaklar olib chiqib ketiladi-yu, qolgan mana bu palosi, xaladeligi, narsalari hammasi tashlab ketiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi $12,000 aytilyapti. $12,000 aytilyapti. Yana savdosi bor. Narimon Renatov kanaldan ko'rdik desangizlar, sizlarga chiroyligina qilib narxlarni aytadilar. Hozir men $12,000 narxini aytdim. Egasini qo'liga beriladigan pul, yana savdo bor. Kreditiga keladigan bo'lsak, 147 million krediti qolgan. Buni 18 yilda berasizlar. 18 yilda berasizlar bu kreditini.
İkide nömer bölədi. Bitti rasiski nömer bölədi. Bitti özbek nömer bölədi. Musofırda körüb durgan aka-ukalarımız bölsə, o şehirden aka ha bize özümüz gəpləşəmiz deyip, özü bemalol Rusiyada akamızı özü aka bilan bağlanasılar, sizlərge çıraylı narxlı berədilər. Agar Özbekistondakilar bölsə, öşəndə ham Telegram'ım var, WhatsApp'ım var, şu nömerlərdə əlaqəyə çıxsayız da ikkiləsi bilan gaplashiladi. Yana man reklama uchun deb nomer qoldiraman. Mani o'zimni nomerim. Manga ham chiqsangizlar bo'laveradi. Man sizlarga keltirib ko'rsataman mana shu uyni. O'zimizni arabxonani begona odam emas. O'zimiz kela oladigan bo'lsa, ko'rib turganlar bo'lsa, Abdulla akamizni uylari bu arabxonadan akamiz. Pul srochno kerak, sotishim kerak uka dedilar. Kelishiladi narxi. 12 ming aytilyapti. 146 million krediti bor. 18 yilga. Narmo Rinatov kanaldan kelgan mijozga bomba skidkasi bor. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.